Ayollarning zikr tasbehlari. Yusayro roziyallohu anho rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga shunday marhamat qildilar. Ey ayollar, Allohga tasbeh, tahlil va taqdis aytishda davom eting. Bularni barmoqlaringiz bilan sanang. Chunki barmoqlar savolga tortiladi va so'zlashlari so'raladi. G'ofil bo'lmang. Aks holda rahmatni unutasiz va boy berasiz. Abu Dovud, Termiziy, Ahmad ibn Hanbal, Hokim rivoyatlari. Barmoqlar deya tarjima qilingan so'z, ya'ni anamil so'zining asl ma'nosi barmoq uchlari yoki barmoq bo'g'inlari demakdir. Hadis ayollarga xitoban aytilgan bo'lsa-da, undagi tavsiya erkaklar uchun ham tegishlidir. Zikr qalbning hayotidir. G'am qayg'uning o'rnini huzur halovat egallashi faqat zikr bilan mumkin bo'ladi. Ibn Abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Ibrohim alayhissalom Alloh bizga yetar, u qanday yaxshi vakildir so'zini Namrud tarafidan olovga otilgan paytda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa bir guruh kishilar mu'minlarga dushmanlaringiz sizga qarshi qo'shin tayyorladi, ulardan ehtiyot bo'ling deya ogohlantirgan vaqtda aytganlar. Buxoriy rivoyati. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Muaz ibn Jabal roziyallohu anhuning qo'lini ushlab, unga bergan ushbu tavsiyalari ham zikr xususida muhim ahamiyatga ega. Ey Muaz, Alloh haqqi, seni yaxshi ko'raman. Senga ba'zi narsalarni tavsiya qilaman. Ularni har namozingdan keyin o'qi. Aslo tark qilma. Allohim, seni zikr qilish, senga shukr aytish va o'zingga go'zal tarzda ibodat qilishimda menga yordam ber, deysan. Abu Dovud rivoyatlari. Ko'z, quloq, til, qo'l va oyoq, vujudingdagi barcha a'zolar barmoqlar singari Alloh rozi bo'ladigan o'rinlarda ishlatilishi barchasi biror zikr vositasi bo'lib xizmat qilmoq lozim. Mana shu yo'l bilan Allohning bandalarga lutf qilib bergan a'zolarning haqqi ado qilinadi. Arablar sabha deydigan tasbih zikrlarining sonida adashmasligimiz uchun qulay vositadir. Bu asbobdan foydalanish joiz. Bid'at bilan aloqasi yo'q. Chunki undan foydalanayotganimizda ham barmoqlarning uchi qisman zikr va tasbihda ishtirok etadi. Jumladan aytgan tasbihlarning sonini bilish uchun kichik toshlar yoxud xurmo urug'laridan foydalanayotgan bir ayolni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'rganlar va bundan qaytarmaganlar.